Alaykum, hurmatli Yahyo Universal magazin kuzatuvchilari, bizani magazinimiz ochiq. Ina, sizlarga yangiliklarimizdan dim ko'p xil xilini olib kelib ko'pmiz. Турецкий, Pekin фабричный, Bishkek ko'ynaklarimizdan bor, abayalarimizdan bor, вечерний хороший ko'ynaklarimizdan, kofta yubkalarimizdan, koftalardan, bryuklardan, yubkalardan assortimentimiz dim ko'p. Oyoq kiyimlarini sig'maganlarni beram taxlab ko'pmiz. Klassikni sevuvchilar uchun двойка lar, домашний ko'chaga kiyadigan двойка lardan akkab ko'pmiz. Eminning hoji analarimiza, o'ranga ayollarimizga kiyimlar akkalib ko'pmiz, qizlarjonlar. Ina, do'konimiz tovardan to'la. Ina, bu yonimiz parfyumeriya, заколка lar, bijuteriyalar, ina, har xil dezodorantlar, shampunlarni assortimenti, гель для душа larni assortimenti, oyoq kiyimlarimizni assortimenti dim ko'p. Sumkalarimizni hammasini 88 ming so'mga tushirib qo'yibmiz. Bu yerda граммовка духи larimiz bor. 5 plyus 5, 5 gramm olsangiz, 5 gramm qo'shib beramiz, 10 gramm olsangiz, 10 gramm qo'shib beramiz. Xullas, necha gramm olsangiz, shuncha gramm духи qo'shib beramiz. Духи larimizni grammi 10 ming so'mdan, sizlarga shunda bu духи larimiz 5 ming so'mdan tushadi, qizlarjonlar. Мужской tarafimiz ham ina dim ko'p assortimentlar kelingan, hamma narsa bor. Bu yerdagi sumkalar ham 88 ming so'mdan. Sizlar hammangizni Bog'ot Centerda, Zubnoy ko'chada Yahyo Universal magazinimizda kutib qolamiz.